Dostlar hazır test drive'ını inkarı barca koldan kegençe hazır akamızı minik kursatı verirler. İnkarı barca başka malumatlardan, koşumça malumatlardan bilişke hareket kılamız. Hazır içi de kanaka konfortli barlilerini inkarı barca bilmemiz dostlar. 15%'lik maşinalarda başlangıç dolumunu dolar. Apış geçişli inkarı barca bu arayken bu inge. Bir, iki, üç. Evet dostlar, razgımı test sonunda çıkıyordu. Ovoz da şükür. Ağzım 0 Lada Largus soruğa obunachilarimiz uchun to'liqroq ma'lumotini bugun berishga harakat qilamiz imkoni bor. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni g'oyibona sirli ravishda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun do'stlar, xudo xolasi Inamarka mashinalaridan ko'rsatamiz. Inamarka mashinalar va Lada saloniga kelganmiz. Ikkosini bitta qilib ma'lumotini berishga harakat qilamiz do'stlar, imkoni boricha. Qo'ldan kelgancha videolar chiqarishga harakat qilamiz. Mana do'stlar, Inamarka mashinalar kelgan ekan, Inamarka mashinalar ko'rsatamiz degan umiddaman. Videomizga oxirgi albatta like bosib obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasiz. Videoni boshladik. Mana do'stlar, Inamarka so'ragan obunachilarimiz uchun Nissan Inamarka avtomashinasi elektromobil ko'ringlarchi do'stlar. Bunisi hali mashina bozorga chiqmagan. O'zbekistonda hali hech qancha odam minmagan desa ham bo'ladi. O'zimiz akalar olib kelib minishgan va egasiga yetkazish maqsadida. Aka nechinchi yilda ishlab chiqarilgan? 2013. Oh, ana. Pony full. Pony full mana do'stlar. İçki holatlari, elektro paket ham yo'g'i. Mana oyna ko'targichlari, mana baka o'ylari ham elektronni, ya? Abagreflari, rullar abagref, stabilizator. Hop. Bularni nima endi tushuntirib bering, bular tushunmadim aka. Bularda aka nima qilamiz? Zapravka uchun ochish joylari. Aha. I qo'shimcha elektron jihozlar, bular yoqish va o'chirish uchun. Ya'ni zaryadit qilganida shuna qilib tushuntirsak. Zaryadga bas. Siz zaryadga olmoqchi bo'lsangiz, mana bu narsani ochasiz, oldirak nimasi kapoti ochiladi. O'sha yerda oldini. Elektron ekanda ham yo'q, ha? Mana do'stlar, ichki holatlari, monitor qismlari ko'rindigan umidim. Umuman motorda ovoz yo'q. Shu holatda shu ovoz ishlaydi. Oldilarni bitta ko'rsak endi, imkoni boricha. Mana do'stlar, hop. Necha ekan? 16li diska, 200lik 16li diska. Mana yangi. Yurgani qancha buni endi? Buni yurgani 130 km. 137 km. Mana pultni yoningizdan. Ha, rushni. Center zamoy bo'ladi. Center zamoy. Mana do'stlar, orqa ko'rinishlari, mana zaryadniklari. Do'stlar, bu 220 ga. 220 ga. Xonadonga ulab qo'yasiz, bilmaysiz. Bemalol o'tkazib olaveradigan mana do'stlar. Qo'shimcha ma'lumotlari o'rindagi umiddaman. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Buni rextopga kraska? Bular kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, toza. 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 Ya'ni bu jemchon muz svet ekan do'stlar. Yiltillagan sveti. Svetidan ekan mana do'stlar. Old tomondan ko'rinishlari. Bu yerdan adashmasam shu yerdan zaryad qiladi. Mana bu sevo ochiladiki, ikkita zaryad quvvatlash joyi bo'ladi. Aslida mana bu yerda xonadonlarga ulash uchun 220 volt. Orqadagi kabelimiz shetga tushadi. Motorimiz o'zlaring ko'rgansizlar mashina bozorida. Keling, shu motorni ham bir qator ko'rmaganlar uchun ko'rsatib qo'ysak, imkoni boricha. Hop, mana hozir ochamiz. Ana. Hop, mana do'stlar. Konditsioner, ABS, hop, kichkinagina akkumulyator deymizmi? Shunaqa. Tagida yana akkumulyatorlari bor. Mana do'stlar. Quvvatlagich joylari mana do'stlar. Bu yerlari. Hop, ana. Buni skottasi ekan-da? Skottasi. Nechta soatda to'ladi bunda?
5-6 saatte 100% to'ladi. Bunda kichkinasida 5-6 soatda. Ha, kattasida? Kattasida bu mancha shahar boblari shaharlar chiqyapti hozir. Toshkentda ham aytishyapti. Zapravkalarga qo'yiladi. Mancha ular tez to'ldirib beradi. Toshkentda qo'yishni boshladi xudo xolasa. Xolasa boshladi. Mobillar ko'p yo'lda. Xolasa, xolasa. Oba. Ana bo'lsa. Bu yerda chiroqlar yonadi aka kechpaydi. Ha, kechpayt bu yerda chiroqlari ham yonadi. Hı hı. Bu mana bu yerda ajoyib bejirim svet yonadi. Bejirim svetda bu uylari tushunarli. Bunisi mana do'stlar, koreyski nima deysiz otini aka? Yaponski avtomobillar. Bu elektromobil bas. Benzin. Benzin yuradi. Mana do'stlar. 2 litr avion motor. 17 10 litr benzin yurgan do'stlar. Shahar ichida. Shahar tashqarisida bundan ham kamroq yuydi. Mana do'stlar, oyna ko'targichlari, mana ichki holatlari. Ko'rindigini umiddaman. Mana yoppa ko'rinishlari. Xo'p, 9 ta o'rindiq ekan-a? Shunaqami? 8 ta. 8 ta. 3 ta orqa yo'lda, haydovchi bilan yo'lovchi. Orqasi ochildi degan aytaman. Tinopkalar bo'ladi. Bu yerda elektronika, elektropaket nimalari? Eshiklari mana do'stlar, orqa ko'rinishlari, mana yoppa ko'rinishi. Holati yaxshi. Buni shilingan, qirilgan joyi? Yo'q. Yo'q. Oba, ana yopildi. Fuqarlarida bo'ladi, sal konteynerda kelgan. Konteynerdagi shu joylar kasiya sepilgan. Sepilgan hisobiga. Bosmasan o'ziga. Fuqarlarga jinda sepilgan ekan, xolos. Bu mashinalar yaqda yurganmi, yurmaganmi? Yurgan, probellar. Nechinchi yil? Bu 2006. 2006 yurgani qancha? 205 km yurgan. Dizel motormi, benzin motori? Propan gaz o'rnatsa bo'ladi. Bo'ladi. Tayda bo'ladi, zapasiyani o'rnatadi. Ha? 205 ming yurgan. Mana navbatdagisi qorasi. Do'stlar, nechinchi yil bu aka? Bu 2008. 128 ming yurgan ekan. Bu ham 8 ta o'rindiqlik. Ha, shunaqami? Mana do'stlar. Buni ham abiyomi? Shunaqami? Yami 2 litr abiyom. 2 litr abiyom, kraskasi. Kraskasi yo'q. Buferlarda bo'ladi. Bularda buferlarda ekan, do'stlar. Kalit o'zingizda bo'lsa kerak. Mana do'stlar, elektropaket. Ko'rindigini umiddaman. Xo'p, mana bu tomonga ko'rish. Kondisionerlar jihozlangan orqa o'rindiqlar uchun yondan beradi. Mana do'stlar, monitorlar ham bor ekan. Bag'dan, xo'p, bu yerda legirovkasi yo'q ekan bu yerda. Xo'p, bu yerdan sentrdan legirovka qilar ekanmiz, kondisionerdan. Sentrdan orqa tomondan yo'lovchilarni o'zi ham legirovka qilib ketadi aka. Bu yerdan ham. Tushunarli. Xo'p. Bo'ldi. ABS sistemalari ham bormi? Albatta, ABS eshiklari ham sensorli bo'ladi. Qachonki yo'lovchi oxirigacha kira olmaganda, mashina oxirigacha nima yetdi? Aytaylik, mana tortib qo'yamiz hozir. O, sensorli. Sensorli. Odamni xavfsizligi uchun, o'zini xavfsizligi uchun tanlaydi. Haydovchi ham ocha oladi. Haydovchi ham ochib beradi. O'rindiqda o'tirgan bo'ladi. Ya'ni knopkasi bor ichkarida. Avtomatik ochish imkoniyati bor. Oldini ochib ko'rsak bo'ladimi aka? Hozir oldinamni ochamiz. Motor qanday joylashgan, imkoni boricha ko'rishga harakat qilamiz. Do'stlar, ana. Hop, qanisan endi. Topdim. Mana do'stlar, kattagina ABS. Hop, gidrolik rullar tiptronika bularki. Elektronika. Elektronika tiptronik rullari bo'ladi. Mana akkumulyatorlari yaxshi holatda, konditsioner soz holatda. Mana yoppa ko'rinishlari, do'stlar. Bo'ldi. Ola. Buning narxi qancha ekan? Buning narxi 120 million. 120 million narxi. Keyingisi? Toyota'mizning 130 million. Elektromobil? 135 million. 135 million aytilyapti. Endi aka bir gapda, Nexus'imiz bor. Shuni ustiga kelishsak bo'ladimi? Imkoniyati bormi? Devolarga yo'q bir Lada'larga kelishish imkoniyati bormi? Kelishtirib beramiz biz. Elektromobillarga imkoniyati bor. Misol variantgacha. Variantni ham qilib beramiz. I mana kreditni nimasini bank bilan gaplashamiz. Xudo xolasa kreditga ham olishadi. Kreditga ham olsa bo'ladi, xudo xolasa. Aytaylik, Lada'ga o'xshab 30-40% to'laysiz, qolgan 3 yilgacha kredit qilib beramiz. Qolgani misol uchun 100 million mashina bo'lsa, 30% 70% 50% ni to'laymizda, qolganini sizlar orqali bankda hal qilishning imkoniyati bor.
Xudo xolasa banklar 1-2 kunda ishlab qolsa kerak. Xudo xolasa karantinlardan sekin-sekin asta-asta chiqyapmiz do'stlar. Imkoni boricha. Hozir endi ladalardan ko'rsatamiz. Hozir ofisda akalarimiz chaqirib, ladalardan ko'rsatamiz do'stlar. Lada Largus so'rag obunachilarimiz uchun mana Lada Largus avtomashinasi do'stlar. Daniyolga moslangan mana do'stlar, Daniyolga moslangan. Ya'ni bu yerlariga nima chachramasligi uchun nima deydi? Tosh Daniyollarda tosh chachrasa, shuni to'sish uchun qo'yilgan zashitniklar bilan billa do'stlar. Daniyolga moslangan 7 o'rindiqlik qo'limizdan kelgancha ma'lumotni to'liqroq bugungi kundagi narxini ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Imkoni boricha mana hozir ko'rsatamiz. Hamma komplektini hozir ko'rsatamiz. Mana kalitlarni olib chiqishda akalarimiz. Xo'p, birin-ketin ko'rsatib boramiz. Mana do'stlar, rangi oq svetda. Boshqa svetlarni ham zakaz qilsak? Albatta, bularda 7 xil sveti. 7 xil sveti bor. Bazada bor. Bazada bor. Bazada bor. Mana orqasini otsak mana do'stlar, orqalari Center zamoy. Eshiklarimiz yutdi, sop turganingizda 180 gradusga ochiladi. Ha, mana do'stlar, bu yerda. Shakl ochiladi. Mana to'liqroq ma'lumotini bersak, mana do'stlar. Bu asosan largus 5 o'rindiqli hisoblanadi. Ya'ni orqa tomoni yukchi mo'ljallangan. Pardalari jihozlangan bo'ladi. Modalan to'g'ri, tayyor, bemalol. Do'stlar, mana hozir ichki holatlarini ham yana ko'rsataman, imkoni boricha. O'zi tanishtirishni hojati yo'q-ku. Mana qo'ldan kelgancha kimdir biladi, kimdir bilmaydi. Airbag ham yo'g'i bor, abagref mana do'stlar, sizning abagreflari. Mana ichki holatlari ko'rindingiz umid etaman. Oyna ko'targichlari bu yerda. Oyna ko'targichi bor ekan. Xo'p. Bunisi 1.5, 1.6. 1.6 motor. 6 ta klapanlik. 16 ta klapan, 4 ta porshin. Diskalarimiz 16lik. O'zini Zavodskoy saka diskalari bilan do'stlar. Aka, bugungi kundagi narxi? Bugungi kundagi narxi 5 o'rindiqlik 130.900. 130.900. Aka, bunga necha foiz skidka bo'lsa, bunga necha foizini oldindan to'lab olib chiqishimiz imkoniyati bor? Fuqarolarimiz bu mashinalarni oldindan, ya'ni hozirgi vaqtda 30% to'lab olib chiqishga ega. Ya'ni bu mashinani, например, 100 milliondan baholasak, 30%ini endi 30 million bilan to'lovni qo'shimcha sug'urtalarni to'lab olib chiqishlaring imkoniyati bor. Bu narigi mashinamiz Lada X-Ray Cross. X-Ray Cross. Mana sedan kuzov bo'ladimi bu? Mana do'stlar. Mana X-Ray Cross'imiz. X-Ray Cross'imiz. 1.6 ligi, 1.8 ichida. Bu 1.6 avtomat varianti bo'ladi. Ya'ni korobkalarda yaponiyasi bo'ladi. Motorlarda esa Nissan motor. Nissan. U avariya bo'lib ketdi-ku. Urib yubordi akani. Bitta akani urib yubordi yo'l bo'yida. Kelsa betta. Xullas nima bo'lsa ham mana ochiq ekan. Ochiq ekan do'stlar, mana orqa ko'rinishlari. Mana. Xo'p. Mana korobkalari do'stlar. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Abagreflari bu yerda, mana stabilizator bu yerda. Mana yoppa ko'rinishlari airbag. İkkita ko'rindi. İkkita mi airbag ekan? Albatta, haydovchi ikkita. Rulda va yon bosqichlari bardashon tepasida bo'ladi. İkkita abagref nimalar bor ekan, airbaglar bor ekan do'stlar. Mana orqadan ko'rinishlari. Mana zadni sizlarga. Orqalari, mana bo'lsa abagreflari, zaryadnik knopkalari do'stlar. Hop, mana orqadan bunda ko'rsatsam yoppa ko'rinishlari. Mana do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Bu 400 litr obyommi? Shunaqami? Bunda sen jussasiga mos bagajga ega bo'ladi. Tushunarli. Xo'p. Aka, bugungi kundan narxi qancha buni? Bugungi kunda 1.6 avtomat yaroqi ekstraning eng oxirgi pozitsiyasi 170.900 hisoblanadi. Bularga albatta 50% emas, hozirgi vaqtda 30% to'lab olishlaring mumkin. 30% kredit pulini to'lab olib chiqish imkoniyati bor. Mana do'stlar, to'liqroq ma'lumotini yana ham ichkaridan hozir ofisdan bilamiz. Agamizdan hozir esa bu mashinani ko'rsak, bu mashinamiz Vesta sedan. Vesta sedan. Xo'p, ya'ni Daniyolga mo'ljallanmagan,
shahar ichiga mo'ljallangan 2020-yilda ishlab chiqarilgan Jack 2 bo'ladimi? Bular Vesta sedanimiz. 1.6 klapli. 1.6 16 klapli 4 ta Porsche'lik motor. 106 ta ot kuchiga ega. Motorlar Fransiya bilan sammesin avtobus. Nissan bilan sammesin. Fransiya bilan sammesin. Ha, Fransiya bilan. Orqalarini ishga holatlarini ko'rsatsam do'stlar. Mana простой mexanika korobka. Mana. Maytuflarimiz qani? Bunni простой ekanda, ha? Albatta. Baka oynalar legrovkasi bu yerda, elektronika, oyna ko'targichlar oldi, elektronika. Xo'p. Nimasi bormi? Hozir ko'raylik-chi, oldini ochib. Xo'p. Stabilizator. Shunga o'xshagan narsalari oldirani ko'rsak. Mana do'stlar, konditsioner bor ekan. ABS bor mu? ABS albatta bor, mana. Ha, ABS bu yerda ekan do'stlar, ABS-i bor. Holati juda ham yaxshi holatda turibdi mashina. Tashqarida turgan, jinda chang bo'lib qolgan. Mana do'stlar, hozir imkoni boricha. Buning narxi qanchaga? Bu narxi 113. 113 million narxi. 900. 113 million 900. Adashib ketdim. 113 million 900. Buni skidkalari misol 50% to'lab turib qana olib ketishning imkoniyati bor. 50% mi bunga? Bularga 30%, biz 20% bilan olib ketishlar. Bunga 20% olib ketishning imkoniyati bor. 20%. Ya'ni bank orqali qana kelishamiz? O'zimiz orqali kelishlar. Bank orqali, o'zlaring orqali shartnoma qilishning imkoniyati bor. Lada aldaqa Lada mashinamiz bo'lsa, skidka qilib bermayapti ekan dedi. Ha, unga ham qilib berdi. Skidka qilib beramiz. Naqd olsangiz skidka qilib beriladi unga. 20% bunga, unga ham 20%mi? Ular ham 20% qilsa bo'ladi. Komfort hisoblanadi bular paysalar. Bunga qaraganda ancha qulayliklari bor. Rullar ishlaydi. Rullar ishlaydi. I mana bu saka diskali bo'ladi. Saka diskalik. Laboylari qiziydi. Ularda laboylari abagrev, mana do'stlar, saka diska. Xo'p, hozir kalitlarni olib chiqadilar. Mana orqadan ko'rinishlari. Xo'p. Patroniklar bor ekan buni qulayliklardan. Xo'p, nariginda ko'rinmadi. Mana do'stlar, hozir kaliti ichkarida ekan, olib chiqiladi. Rullari abagrev deyildi. Xo'p. Rulni pastidinalari ham abagrev ekan. Mana ochildi. Do'stlar, mana ichki holatlari, mana yoppa ko'rinishlari. Do'stlar, hamma qulayliklari bor ekan. Yumshaqqina yaxshi holatda. Lada oling, Dubayga uching. Degan narsalar ham ichida ekan. Xudo xolasa. Aka, bugun narx qancha buni? Bu narxi 122 million 900 narxi. Bazada qanaqa svetlari bor? Bazada bularda 9 xil svetlari. 9 xil svetidan dor tayyor klientini kutib turibdi. Xudo xolasa. Yo'lda qilib kelishtirib berasizlar, xudo xolasa. Skidkalari bor. Telefon qilinadi, bemalol skidkalarini bilishadi, xudo xolasa. Qo'ldan kelgan ichkarida ham mashina bor ekan, ichkarida mashinalarni ham ko'rsatamiz. Sizlar ichkariga kirdik. Hozir tashqariga terilmagan ekan, bular ichkari turibdi, bazada turibdi do'stlar. Imkon boricha ko'rsatamiz. Niva avtomashinasi, mana 2 xil svetda Niva avtomashinasi, 2 xil komplektatsiyada Niva avtomashinasi. Zavodskoy tonirovkalari bor. Ya'ni buni suvga haydasa ham bo'ladi, patrufkalari bor. Shuna deyiladimi? Patrufkalari mana. Ha? O'zi zaborni deyiladi. Injektor bilan chambarcha bo'ldi. Ya'ni suv kirmasa bo'ldi. Mana shu bo'yla suvda yurishi mumkin. Imkoniyati bor, davolasa. To'rga to'r tortadi. To'rga to'r tortadi. Injektor motor? Injektor motor hozir buni imkoni boricha to'liqroq ma'lumotini ko'rsatishga harakat qilamiz. Zavodskoy tonirovkasi bilan birga. Ya'ni bunga litsenziya olishda shart emas. Litsenziya olish shart emas ekan, ochildimi? Monitorlari bor ekan, navigatsiyalari ham bor ekan shekilli. Navigatorlari, kartalari ustaniga qilsa bo'ladi, bemalol mashinada. Tayyor mana do'stlar, ichki holati. Deni, kredni oldilari bo'ladi. Laboylari ham qizadi, qiziydi. Oynalar. Ya'ni bular yomg'irda namlanmaydi. Qishda muzlanmaydi.
kim hisobida bular lüks hisoblanadi. Lüks komfort. Aerobaylar albatta bularda bo'ladi. Aerobaylar mana do'stlar, aerobayk, ikkita aerobayk, mana navigatsiya tizimimiz, mana abagrev pinovkalarimiz bu yerda. Pavejinni, pavejinni deyiladimi shunaqami? Oldi orqa tortadi. Bakovoylarda ham bemalol yurib chaqlatib ishlab turib, bular oldi oynalar uchun, bakovoylar uchun tinovkalar bor. Chempionati bor. Buni narxi qancha ekan? Buni narxi 144750 hozirgi vaqtda eng oxirgi pensiya hisoblanadi. Zaten bu sensorlarda bugacha jihozlangan bo'ladi. Bular albatta ishlaydi. Undan tashqari albatta zadning kamera o'rnatilgan. Mana do'stlar, zadning kameralari ham bor ekan. Xo'p, buni necha foizini to'lab olib ketishimiz mumkin lizing asosida? Standart shaklda bular ham 30% to'lab olib ketishimiz mumkin. 30% to'lab olib ketish mumkin. Yana bir mashina aytayotgandingiz aka, 15%ini to'lab qaysi mashinani olib ketishimiz mumkin? Hozirgi vaqtda u mashinada modellarimiz yo'q, tugab qoldi. Karantin sababida Rossiyadan karantin tugashi bilan O'zbekistonga olib keriladi. Bu shular uchun faqat 0% 1 yil yarim to'lagan holatda foiz shaklida beriladi mashinalar. Qaysi mashina? Granta modeli. Granta modellari uchun. Bunisi, mana do'stlar, Niva, navbatdagi Niva avtomashinamiz, kompilyatsiyasi arzonroq versiyasida, do'stlar. Hop, mana hozir 2 eshikli hisoblanadi, do'stlar. Mana orqadan ko'rinishlari. Yo'l tanlamas, bir so'z bilan aytganda, yo'l tanlamas, oldi orqa tortish, pavejinni, pavejinni dinlarni shunaqa jinday yotlab olishim kerak shu narsalarni. Narisi 3ta sporli bo'ladi. 3-chi sporli bu loy botqoqlar joylarda bemalol yurish uchun. Tushunarli. Hop, oyna ko'targichlari bu yerdan ekan, do'stlar. Buni abagrefi yo'q ekan, ha? Yo'q. Ammo lekin torpedalar eski holatda yangiga o'tgan. Ha, jinni boshqan. Jihozlari bor. Ha, mana do'stlar. Mana pechkalari, nimalari. Hop. Imkoniyati konditsionerlari, antennalari, antennalari bor. Ha, mana do'stlar, antennaga imkoniyati bor ekan. Bu ham qara motor. Motor avtomat hisoblanadi. Objemi 1.7. 87.3. Bu injektor bas. Injektor motor. Rasxodlari shahar ichida 13 ta rasxod bo'ladi. Daniyoda 10 ta, 8 ta atrofida. İçeride. Doğru. Ana akamız Kamalxon akam qo'ldan kelgancha ma'lumotlar yetkazadilar. Mayga qizarmagan ma'lumotlarni mana siz bilsangiz akamız yetkazadilar degan umiddaman. Doğru. Assalomu alaykum. Yaxshisizlar, sog'lomlar, yaxshisizlar. Assalomu alaykum. Sizlarga salom. Xo'sh, va ko'rgan bo'lsalaring yana yangilik innovatorlarimiz kelganmiz chetdan. Ular rasta mashinalarni ham yonlari tayyor. Ko'rsatganimizni sizga. Ko'rsatildi. Alfa'larimiz. Eldan ham jamcha eskimas. 2008-2007-yillarda. Ular juda yaxshi mashinalar ekan, xalqqa yoqyapti. Nechta bor u mashinalarda? Hozir sifatimizda yana 10 ta turibdi. 10 ta turibdi. Naqdi turibdi. Lekin yo'lda yana bor. 100 ta ham kelyapti. Misol uchun u mashinalarni 30%ini, 40%ini to'lab olib chiqishni imkoniyati bormi? Albatta, uni kapital bank orqali beriladi. Boshlanishtiruvga 40% to'lansa, qolganini 3 yil muddatga bank o'zining foizlarini hisoblab beradi. 3 kun necha muddatda? 3 kunda. Hozir karantindamiz, ko'p nimalar ishlamayapti, banklar ishlamayapti. Hozirgi kunda misol uchun hozir bitta klientimiz keldi, uni ham ishini tiqsak bo'ladimi? Bugun tiqsak bo'ladi. Banklar karantindan davolangan hammasi ishlab qisqartirilgan holatda. 50% qisqartirib ishlashyapti. Hozir kredit olish berish boshlanmoqda. Kelgan misol uchun 20%lik, 15%lik mashinalarda boshlanish to'lovini to'lab olib ketish imkoniyati bor ekan unga. Ulardan uchun bor hozir. Ulardan maqsad deyapti. O'tgan oy hamma mashinalarimiz uchun 20% bas. Ba'zi birlarga 15, ba'zi birlarga 20, ba'zi birlarga faqat 50% to'lanadi. Hozir X-ray crosslarimizga, Largus crosslarimizga, hatto variator eski crosslarga 30% to'lanadi. 30%.
30% bo'ladi albatta. Boshlang'ich to'lov 30% qilasiz. Vestaga aytingan, avgustda hozir pozitsiyasiga. Keyin Vestani 2019-yildan, 2019-yildagi 15% to'lov qilsa bo'ladi. Misol uchun necha million mashina? Misol 1,2 million Vesta bo'lsa transport. O'shanga 28 million so'm berib, uni ketgan bo'ladi. Ya'ni kelib pasport sug'urta, dorojni fondlar hisobiga o'tkazamiz oldi. O'sha rasxatlari, ya'ni chiqlar ichida qiynoq 3 kun ichida rasmiylashtiramiz. Nonasa. Va keyin misol uchun boshqa mashinalarga bank orqali ham ishlab etsa bo'ladi, u ham sirasi bitadi. Bank orqali mana hozir avtomat chiqadigan yo'nalishlarimiz bo'yicha, lekin va'dalarda bitta pasport bilan kelishsa, pasport o'ziga 3 kun ichida yetkazamiz. Bankga borib, o'rganishlik bo'lmaydi. Bankda hamma narsa o'zimiz ishlaymiz. Skaynergacha nomer kelib pasport bilan to'lab beramiz. To'g'risi, rasmiylashtirib, o'ylab ko'rmoqchisiz. Endi hozir 0% dik kredit xonosi bo'ldi, endi bunaqa pandemiya kelib qoldi, orada karantin uzilishi bo'lib qoldi. Endi yana ham kuchaytirilgan holatda o'ylaymiz, xudo xolasa, endi 15% to'lovni ham men kamay, boshlang'ich to'lovga. 15% ham yo'qolishni harakat qilamiz. Xalq hozir misol uchun yana ko'pchilik kutayotgan narsa shuki, Lada'ni narxi tushadimi? Misol GM bilan bilamizki, GM bilan raqobatdosh. Misol hozir GM 15% ketya qildi. Gentraga 15% ni to'lab shunga o'xshagan to'lovlar qilib turib, nima qilishning imkoniyati bo'ldi? Sizlarda yana ham tushib berishning imkoniyati bormi? Qanaqa prebillar, qanaqa skidkalar bo'lishi mumkin kutilmoqda? Bizda kutilayotgan aksiyalarimiz hozircha boshlang'ich to'lovni qisqartirish bo'ldi xolos. Lekin 10 maygacha 15 milliongacha chegirma bergandik. Bitta mashina uchun naqd to'lasa ham, lizingga to'lasa ham uzoq 6 million, keyin 15 milliongacha chegirma bor edi. Endi hozir 1-iyuldan yana yangi grafik chiqadi bo'lsa, bu aksiyamiz hozir to'xtagan. Masalan 15 millionga ham 10 million aksiya ham yo'q. Endi bu qolishi mumkin, xudo xohlasa, ustida ham o'ylanyapmiz endi biz. Shunaqa ediki, yildan yil, oydan oyga faqatgina aksiya qilardi xolosda. Endi JM'da narxlar oshganligi uchun aksiya qilgan bo'lishi mumkin, lekin JM'da ham zo'r aktivita yo'q, yaxshi. 60% 15% emas, 60% 70% to'lasa, qolganini 36 oyga, 18 oyga bo'laveradi. Qolgan 30% to'lovlarini 40% to'lovlar. Sizlarda keyin misol uchun oyiga yillik to'lov hisoblasa 20%dan bo'ladimi yoki kreditlar. O'sha protsent stavka degani 33%. Misol qolgan qarzdorlikka asosan qarz desi 33% qo'shilib boradi. Lekin 150 million mashinaga siz 70 million to'ladingiz. 70 million qarz qoldi, 80 million qarz qoldi. 80 millionga 3 yil ichida sizga bu 99% qo'shiladigan emas. Sizga har bir yilga qisqartirish foizi annuitet hisobida 60% qo'shiladi. 60% qo'shiladi. 80 millionga 60% bu 50 million qo'shiladi. 3 yilga 50 million qo'shiladi. Ya'ni Lada'da shunaqami? Lada'da bank orqali bitib qilsa ish. Bank ham bizning Infin bank bilan kapital bank. Toshkent shahar hokimligi ikkita bankga qaraymiz. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Omon bo'ling aka. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Salom bo'ling. Deb birdan joy sovuq havo keltirishingiz mumkin aka. O'zimizning mana bu mashinalarimiz o'sha hali issiq havo haydamaydi birdaniga. Sovuq havo kelyapti. Mana bo'lsa tutib o'tirmaysiz. Buni tezliklari 160 km maksimum tezligi bo'ladi. 160 km maksimal tezligi sizda abagreflari bor ekan. Navigatsiya sistemalari bor ekan do'stlar. Stop start do'stlar bor ekan. Hozir 5 sekundda chiqishini kuzatamiz imkoni boricha. Shu yerda mana kilometrlari ko'rinib turibdi. Dostlar tortishi ko'rinyapti degan umiddaman. Naje. Yaxshi holat degan mashina. Juda ham ideal. Tezligi. Endi 1-2-3 qilib to'xtaydi ekan. Nima qilamiz? Razgomini yana bitta tekshiramiz. 1-2-3. Mana do'stlar, razgomi
test sonunda çıkıyordu. Ovoz daj yok. Ovoz yok. Tezlik yaxşı tezlikte o şey. 110 tezlikke çıktık. Göründüğü ümit tamam. Yani bu ne sistemlerde kalite yanında bolsa? Yanında bolsa işleyelim. Çünkü neden ki? Sağ olun. Malumat için rahmet. Bizim olacak hoşuna.